Qadrli obunachilar, 9-omadli mijozimizni aniqlaymiz. Buning uchun akamizni uzanamiz. Aka, barabani bir qator aylantirib, bizga sharik olib berasiz. Qani, polvon aylantiring. Cobalt egasi. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Umidjon aka sizmi? Umidjon aka, Asaka yog'och zavodi yonida moy almashtirishdan bezovta qilyapmiz. Konkursimizga antifriz qo'ygandik, sizni nomeringiz chiqdi. O'sha konkursdagi antifrizingizni olib ketasiz endi. Bo'ldi, rahmat katta. Xo'p, bo'ladi aka, kelib olib ketaverasiz do'konimizda. Xo'p, olaman, rahmat. Xo'p, sog' bo'ling aka. Ko'rib turibsizlar, mana akamizga kattakon rahmat, sug'orib aniqlashga yordam bergani uchun. Polvonga ham katta rahmat.